Senlar bor-ku, рождённый тупой sanlar. Nima bo'ldi yana? Ma'buda ishkalli boshlagan. Man nima qildim? O'zingiz-ku uchib kalla qo'ygan. Ha, o'zingizchi nozil joylarga bemehrlarcha zarba berganingizdan keyin nima qilay? Xokpoyingizni olaymi, ha? O'zingiz ham ja mehr bilan soldingizda, oyijon yerga ko'tarib urgandilar, parcha-parcha bo'lib ketdim. Belim singan, oyijon, ikkala oyoqlarimcha ishlamayapti. Qo'llarim to'rtta joydan sinib ketdi. Nima? San jinnimisan? Uzr, sal oshirardim. Ko'rdingmi? Sani turgan bitganing shantaj. Oyi, men bunga qo'lim uchun ham tekkizganim yo'q. Mana basharasak bor-ku, краска. Hey, qizlaring ey. O'g'lim, kelin nima bilan urdi? Basharang yarim polda qolib ketganmi deyman. Tanish biroz qiyin bo'lyapti-da. G'ish bilan soldi, oyijon. Kim birinchi boshladi? Kelin, siz gapiring. O'zingizni o'g'lingiz tika chopib yubordingizmi hozir? Короче, kecha o'g'lingiz choyxonaga ketuvdilar. Shu ketganlaricha yo'qda, na o'zlari telefon qiladilar, na telefonga javob beradilar. Yo'q. Oyijon, O'g'lim, kelin gapiring. Men kimman bu uyda? Неожиданно tug'ilgan bachamanmi? Shunaqa xavotir oldim. Bolam bechora dadam qanilar, dadam qachon keladilar deb yig'lab qoldi. Kelin, sizni bolangiz yo'q-ku. Endi oyijon, bolam bo'lganda shunaqa yig'lab qolardi-da. Ko'rdingizmi, oyijon? Kontuziya. Oyijon, nima desangiz ham gapiraman. Xullas, o'sha kun choyxonaga bordim. 20 ta dumaloq video tashladim. Nimamish? Choyxonaga borib, video vizitda unga telefon qilib o'tirishim kerakmish. O'g'lim, ha? Kelin, gapiring. Sizlar qaynona kelin bir bo'lib olib borki, menga ruhiy bosim o'tkazyapsizlar lekin. Xullas, tomonlar eshitib ko'rdim. Siz meni eshitdingizmi? Короче, hukm qat'iy, e'tirozga o'rin yo'q. Kelinim haq. O'g'lim, kechirim so'ra. Oyim, men nima qildim? Kechirim so'ra. Kechir, xotin. Men tug'ma aybdorman. Kelin, ketdik. Xo'p bo'ladi, oyijon. Nimadir netoda. Bular rostdan tillami? Oyijon, men bu tillalarni-chi Oloy bozoridagi diamant tilla do'konidan olganman. Narxlari arzon, bo'lib to'lashgan berishadi. Sifatigachi javob. O'zim oynanay kelinimdan. Aytdim nimadir neto deb. Demak, korrupsiya aralashgan.